Ramazonga tayyorgarlik. Birodarlar, Ramazon yaqinlashyapti. Barchamizga Alloh subhanahu va taolo Ramazonni nasib qilsin. Xirmon oyi butun yil mobaynida jamg'arma yig'iladigan oy. Bu oyga Alloh taolo bizlarni o'zi yetkazsin. Ramazonga tayyorgarlik, birodarlar, oldindan mana Rajab, Shabon oylarida dushanba, payshanba odatiy ro'zalar tutib, Ramazonni ro'zasiga tayyorgarlik bilan borish uchun harakat qilish kerak. Undan tashqari boylarimiz, ya'ni Alloh taolo ularga imkoniyatini kengaytirib qo'ygan birodarlarimiz Ramazon sharifda ro'za tutishlikka qiynalishi mumkin bo'lgan kambag'al oilalarni ro'yxatini tuzib, o'zlarining yaqinlaridagi o'shalarga yordam, Ramazonda bir oylik xarajatlariga ihson xayriya qilishsin. Inshaalloh bu ham yaxshi bo'ladi. Undan tashqari birodarlar, Ramazon sharifda o'z ahli ayoli bilan, oila, farzand, bola chaqalari bilan saharlik iftorlik qilishlikka urg'u berish kerak. Chunki juda ko'p ko'ramiz, endi rasmiy ishda ishlayotgan yoki shunaqa ko'pchilikning marosimini o'tkazishga majbur bo'lgan imomlarimiz, boshqa diniy soha vakillarimiz iloji bo'lmay qolishi mumkin, lekin oddiy xalqimizning aksariyati iloji boricha iftorlik va saharlikni uyingizda qiling. Ajri eng ko'pi shu. Farzandlar doirasida odob axloq suhbatlari, Ramazon shukuhi barakotidan oilani bahramand qilish kerak. Har joyda sanqib yuravermaslik kerak. Shomni o'qib, iftorlikni qilib, borib tarovihni o'qib, yana qaytib kelib, tezda saharlikka harakat, saharlikni qilib, iloji boricha Ramazonda uyni lozim tutish kerak. Ko'p safarlarni ham ulamolar juda ma'qul ko'rmaydi. Zarur bo'lib qolsa safar qilsa mayli, lekin zarur bo'lmasa uyni lozim tutish kerak. Ramazon sharif Xudoy taolo barchamizga o'zi yetkazsin. U oyda gunohlardan pok holda chiqishligimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Ramazonning shukuhidan, taqvo jamg'armasi fursatidan barchalarimiz foydalanib qolishimizni o'zi nasib qilsin. Birodarlar, shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي